Arg'anda kechqurun uyqudan uxlaydigan joyidan o'rin olganda o'zini o'zi nafsini bir tergasin, hisob kitob qilsin. Xo'p, bugun ertalab turdim, bomdodni o'qishdan oldin tahajjudni o'qidim, zikrlarni qildim, undan keyin bomdod bo'ldi, masjidga borib jamoat bilan o'qidim deb birma bir qilganlarini hammasini sanasin. Nima bo'ldi? Qancha savob ish qildi? Qancha gunoh ish qildi? Qancha zamonini foydada o'tkazdi? Qancha zamonini g'aflatda o'tkazdi? Hammasini hisob kitobini qilsin. Ko'rgan foydalaridan xursand bo'lsin, zarar yetgan bo'lsa xafa bo'lib tavba qilsin, keyin buni qaytarmaslikka ahdi qaror, azmi qaror qilsin. Ana o'shanda qilib har kuni shuni qilsin. Ana shunda bandani bugungi hayoti kechagisidan afzal, ertasi bugungisidan afzal bo'ladi. Umri bo'yi shundoq bo'lib borgan banda albatta abror bandalardan bo'ladi. Allohning visoliga erishadigan bandalardan bo'ladi. Alloh bergan buyuk ne'mat, umr ne'matini zoyi qilmagan bo'ladi. Ana shu vuqufi zamoniy, o'zining zamonidan muvofiq bo'lishdek buyuk barnomani to'la amalini qilgan inson bo'ladi. O'tgan umrini biror lahzasiga afsuslanmaydi. Hammasidan quvonadi. Hammasidan ajr olganidan, savob olganidan, foyda olganidan, o'zgalarga foyda berganidan, Allohning amrida qoyim bo'lganligidan mamnun bo'ladi. Ularni hammasini oxiratda mukofotini oladi. Jannatni yuqori darajalariga erishadi. Robbisini visoliga erishadi.